وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد محترم برادرلر biz o'tgan suhbatimizda Qur'on oyatlarini tadabbur qilish, uning ma'nolarini tafakkur qilish haqida so'zlagandik. Inshaalloh bugun ham shu mavzuda suhbatimizni davom ettiramiz. Qur'on tadabbur qilish haqidagi masalalardan 5-inchisi inson Qur'on o'qiyotganda qalblarga muhr bosilib, qalblar muhrlanib qolishligi haqida ham o'ylanish kerak. Kimniki qalbiga muhr qo'yilgan bo'lsa, u inson Qur'onni tushunib, u haqda tafakkur qila olmaydi. Inson doimo Qur'on o'qiyotganda Alloh taolodan qalbini ochishini va qalbini muhrlab qo'ymasligini so'rash kerak bo'ladi. Chunki Alloh taolo qalblarini muhrlab qo'ygan insonlar Qur'onni tadabbur qila olmaydilar. Ular bunga loyiq bo'lmaydilar va bunga muvaffaq ham bo'lmaydilar. Va inson tafakkur qilishga mani bo'ladigan to'siqlarni ham o'zidan olib tashlash kerak bo'ladi. Odamlarning ko'pchiligi Qur'on ma'nolarini tushunishlikdan ba'zi bir sabablarga ko'ra yoki shaytonning to'sishligi bilan bu ma'nolarni tushunishdan man qilingandirlar. Natijada esa ular Qur'onning ajoyibotlarini ko'rmaydilar. Qur'onni o'qiydilar-u, lekin hech narsani tushunmaydilar. Qur'on go'yoki ularga bir tilsimlarga o'xshaydi. O'qib tushunib bo'lmaydigan narsaga o'xshaydi. Qur'on ma'nolarini tushunishdan to'sadigan bir necha mani va to'siqlar bor. Bular haqida ham qisqa to'xtalib o'tamiz. Birinchidan, Qur'on o'qiydigan odam Qur'on ma'nolariga e'tibor berishdan harflarni o'rnidan chiqarib tajvid bilan o'qishga ko'proq ahamiyat beradi-da, Qur'onni ma'nolarini tushunish va u haqda tadabbur qilishdan mashg'ul bo'lib qoladi. U bor kuchini tajvid qoidalarini tatbiq qilishga harakat qiladi. Bunday qilish agar kishi ustozni oldida dars topshirayotgan bo'lsa qilsa bo'ladi. Ammo tadabbur uchun Qur'on o'qiyotgan bo'lsa bu darajada bütün e'tiborini tajvidga qaratishi va Qur'on ma'nolaridan mashg'ul bo'lib qolishi yaxshi emas. Ikkinchidan, Qur'on ma'nolarini tushunishga mani bo'ladigan narsalardan yana biri mutaassiblikdir. Ba'zi birlar aytadiki, biz Qur'onni tadabbur qilishga, uni tushunishga loyiq emasmiz. Bu katta imomlar uchun, allomalar uchun bu. Biz oddiy insonlarmiz. Biz faqat Qur'onni o'qishni bilamiz xolos. Biz Qur'onning ma'nolarini tushunishga harakat qilishimiz bizga to'g'ri kelmaydi. Biz bunga loyiq emasmiz deb aytishlikdir. Bu xato tushuncha. Har bir inson Qur'onni, Rabbining kalomini tushunishga harakat qilmoqi lozim. Qur'onni tushunishga to'sqinlik qiladigan to'siqlardan 3-uchinchisi gunohlar va gunohlardan tiyilmaslik, unda bardavom bo'lish. Masalan, inson kibr yoki bir qandaydir nafs havoga mubtalo bo'lgan bo'lsa, bu uning qalbini qorong'ilashtiradi va qalbini qoraytirib yuboradi. Qalb ko'zgu misolidir. Ko'zgu agar xiralashib qoladigan bo'lsa, unda surat tiniq ko'rinmaydi. Shahovatlar ham xuddi zanga o'xshaydi, kirlikka o'xshaydi. Qur'onning ma'nolari esa ko'zguda ko'rinadigan surat misolidir. Ko'zgu qanchalik tiniq bo'ladigan bo'lsa, unda ko'riladigan surat shunchalik tiniq bo'laveradi. Shuning uchun qalb ko'zgusini gunoh va ma'siyatlardan tiyilib, chetlanib, tavba qilib sayqallashimiz kerak bo'ladi. Alloh taolo gunohlardan tavba qilib Allohga qaytishni maqtab ba'zi bir oyatlarda aytgan. Alloh taolo bu Qur'on kimga foydali? Kim bundan foydalana oladi?
Qaf surasining 8-chi oyatida aytadiki, tabsiratan va zikra likulli abdin munib. Bu Qur'on har bir Alloh taologa gunohlardan tavba qilib qaytuvchi kishi uchun eslatma va ko'rsatmadir. Agar inson Alloh taologa tavba qilib qaytuvchi bo'lmaydigan bo'lsa, Qur'on u uchun ko'rsatma va eslatma bo'lmaydi. Alloh taolo G'ofir surasining 13-chi oyatida va ma yatazakkaru illa man yunib dedi. Faqat Alloh taologa tavba qilib qaytgan insongina pand nasihat oladi bu Qur'ondan dedi. Demak, gunohlardan tiyilib tavba qilmaydigan kishilar Qur'onni tushunishga loyiq bo'lmaydilar. Qur'onni tadabbur qilishga taalluqli 6-chi masala. Qur'onni tadabbur qilish shartlaridan biri Qur'on tafsirini o'qishdir. Agar odam tafsir o'qib, ulamolarning bu oyatlar haqidagi so'zlarini o'rganmagan bo'lsa, qanday qilib Qur'onni tushunib, u haqda fikrlay oladi? Nima u o'zicha tushunib olaman deydimi? U juda ham tilga ustamiki yoki Qur'on nozil bo'lgan paytda hozirmidi yoki u olimmi? Odamlarning ko'pchiligi mana shu shartga mutlaqo e'tibor bermaydilar. Agar bu shartga e'tibor bermagan bo'lsa, qanday qilib u tadabbur qiladi? Agar u bu shartga amal qilmaydigan bo'lsa, ahli ilmlar bu oyat haqida nima deganini bilmaydigan bo'lsa, qanday qilib u tadabbur qiladi? U o'zidan o'zi tadabbur qilib ketaveradimi? Ayrimlar rihin fiha sirrun oyatini o'qiganda bu sir kalimasini tundagi chigirtkalar deb tushunib olgan ekan. Holbuki bu yerdagi rihun fiha sirrun unda sovuq bo'lgan bir shamol degan ma'noda. U shunday bir shamoliki unda chigirtkalar bor deb tushunib olgan ekan. Odam o'zicha bir til bilishim menga kifoya qiladi deyishi to'g'ri kelmaydi. Oyat ma'nolarini bilish uchun albatta tafsir kitoblariga murojaat qilish kerak bo'ladi. Inson agar bu kitoblarga murojaat qilmaydigan bo'lsa, ko'p narsalarni xato tushunib olishi mumkin. Demak, kishi Qur'onda bir tadabbur, tafakkur qilish uchun avval tafsir kitob o'qigan bo'lish kerak. Tafsirni ham diqqat bilan o'qigan bo'lish kerak. Mujohid Ibn Abbosning shogirdlari. Mujohid Ibn Abbosning oldida Qur'onni 3 marotaba o'tkizgan ekanlar. Har safarida har bir oyatni oldida to'xtab, shu haqda qanday tafsir bor? Buning ma'nosi nima deb to'xtab so'rar ekanlar. Biz birorta tafsir o'qimasdan turib, Qur'onga ma'no aytamiz. Alloh taolo bunday bo'lishdan saqlasin. Qur'on tadabbur qilish haqidagi masalalardan 7-chisi kishi qay bir oyatni o'qiyotgan bo'lsa, shu oyatni o'ziga xoslash kerak. Mana shu oyat menga tegishli deb e'tibor qilish kerak. Shu oyat menga qaratilgan deb his qilish kerak. Agar avvalda o'tganlarni, payg'ambarlarning qissalarini eshitadigan bo'lsa, bu yerda bularni o'qishdan maqsad ularning qissalarini, bu ajoyibotlarini eshitib, o'qib mazza qilish emas faqat. Bu yerda ularning holatlaridan ibrat olish. Masalan, ular qanday bo'lishdi, nima qilishdi va natija nima bo'ldi. Shunga qarab, ha, demak, payg'ambarlarga itoat qilsa, yaxshilikka erishish, agar itoat qilmasa, azobga giriftor bo'lish. Bu narsalarni tadabbur qilish kerak. Qachonki inson yaxshilik va'dalari bo'layotganini o'qisa yoki yomon va'dalar, ya'ni qo'rqitishlar bo'layotgan bo'lsa, bu narsalarni bilib, bu narsalardan men maqsad qilinyapman deyish kerak. Yaxshilik bo'lsa, jannatga intilish kerak. Agar yomonliklar, yomon oqibatlardan ogohlantirilayotgan bo'lsa, mana shu narsalarga men ham tushib qolmaydi degan fikrni yuritish kerak bo'ladi. Qur'onda payg'ambarlar va ularning qavmlarining ko'p xabarlari kelgan. Bu xabarlarni o'qiyotgan paytda kishi ularning ahvollari, dinda qanday sobit bo'lganlari, qanday sabr qilganlarini ko'rib, u ham o'zi atrofidagi unga yetayotgan ozorlarga sabr qilish lozim ekanligini bilib,
sabrga harakat qilish kerak bo'ladi. Alloh taoloning bu Qur'oni bizga Alloh taolo tomonidan kelgan maktublardir. Biz bu maktublarni namozlarda turib tadabbur qilamiz va alohida o'tirib o'qiyotganimizda tadabbur qilamiz va bu ma'nolarni o'z hayotimizga tatbiq qilamiz. Malik ibn Dinar aytgan ekanlarki, ey ahli Qur'on, Qur'on sizlarning qalblaringizga nima narsani ekdi? Qur'on mo'minning bahoridir, xuddi yomg'ir yerning bahori bo'lgani kabi. Qatoda aytgan ekanlar, Qur'on o'qishga o'tirgan odam albatta yo ziyoda bilan yo nuqson bilan turadi. Shubha yo'q bunda. Alloh taolo aytganki, va nunzilu minal qur'an ma huwa shifaa'un va rahmatun lil mu'minin va la yazidu zolimin illa khasara. Alloh taolo Isro surasining 82. oyatida shunday dedi. Biz Qur'ondan mu'minlar uchun shifo va rahmat bo'lgan narsani tushiramiz. Ya'ni Qur'onni tushiramiz. Bu Qur'on zolimlarga faqat ziyonni ziyodalashtiradi, ko'paytiradi xolos. Demak, Qur'on tushganda mu'minlarga shifo va rahmat, zolimlar ya'ni kofirlarga hasorat va ziyondir. Mavzu shavqli bo'lganligi uchun uzoqroq davom etkizsak bo'ladi, lekin siz azizlarni malollantirmaslik uchun darsimizni shu yerda yakunlaymiz. Inshaalloh kelgusi suhbatda ayni mavzuda suhbatimizni davom ettiramiz inshaalloh. Alloh taolodan barchalarimiz uchun o'zining kalomini tushunadigan, undan ta'sirlanib, undan foydalanadigan ilmni nasib qilishligini so'raymiz. Hada va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi va sallam.